100 ta sajda qilgan bo'lsak, 200 ta rasmimiz bor-da bugun. O'zi 2 marta umra qilganmiz, 7 tadan 14 marta tavof qilganmiz, 55 ta rasmga tushganmiz. Ibodatlarimizdan ko'p suratlarimiz. Ibodatlarimizni, haramda o'qigan namozlarimizni sonidan ko'p bizni umraga kelganimizni qarindoshlarimizga bildirganmiz. Guruhda qolmagan. Qarindoshlar, sinfdoshlar, kursdoshlar, mahalladoshlar, masjiddoshlar, qabristondoshlar hammaga jo'natganmiz, birodar. O'zi 4 mahal namoz o'qiganmiz haramda. 10 mahal o'qiganmiz. 100 mahal o'qiganmiz, masalan, keling. O'zi bir haftaga boramiz Makkaga. 3 kun Madina, bir hafta Makka. 7 kun bo'lamiz, lekin 75 ta odamga aytganmiz. Kelganda 750 kishiga osh beramiz.